olasan mı olmaz olmaz sanki. Olayın onayını. E çünme yapsan mı ben E sokmazsan yaparın iltimos. Ben olun onayını. Bu çırçıktaki bir küçük bozor. Aytishlaricha bu yerda nonvoylar topmoqda ozor. Deyishdi. Har kunimiz o'tyapti azob. Bozor rahbariga kerakmi jazo? Qone. Olmasanmi? Ya olasanmi yo'qmi olmasanmi? Mamnaqib uraman deb mamnaqasiga keldi. Men aytdim. Men o'sha shok bo'lib qoldim o'sha yerda. Men aytaman, men aytaman. Men boraman. Toshkent viloyati Chirchiq shahri Oktyabr bozorida joriy yilning may oyidan to hozirgacha bozor rahbari va non mahsulotlari sotuvchi tadbirkor ayol o'rtasida muntazam ravishda janjallar ro'y berib kelgan. Bozor rahbari bunga sabab sifatida tadbirkor ayol non oldi sotuvchi uchun mo'ljallanmagan joyda savdo qilib kelgani va maxsus rastaga o'tishini istamaganini aytmoqda. Non sotadigan shoxobchasiga kirgan, sotgan shu prilavkaga tushsam kirmadi-da bir Bu narsa juda ko'p martalab bo'ldi. Kirmagandan keyin yangi joy quruvdi, eshitki kirmadi, keyin jahlda keldim. Demak, nonvoylar uchun mo'ljallangan rastada emas, boshqa joyda non sotish bilan shug'ullanadi. Trotuarda sotaman deyapti. Mana shu yerda sotaman deyapti. 8-dekabr kuni tadbirkor ayol dam olish maqsadida nonlarini sotish uchun o'rniga boshqa bir tanishini jo'natadi. Shu vaqtda hali ham yo'lning trotuar qismida non sotilayotganini ko'rgan bozor rahbari jahl ustida kelib non sotish uchun mo'ljallangan maxsus stollarni tepib, sindirib tashlaydi. Bundan xabar topgan tadbirkor ayol darhol bozor hududiga yetib keladi. Kesak bizlarni shaxsiy o'zimiz qilganmiz bir lavkalar temirdan tepalari yopilib temirdan o'zimiz yasatganmiz pulimizga. Olinglar degan xop-xop olamiz degunigacha olishini ham kutmagan kelib haqorat qilib so'kib baya bir lavkalarni to'kib nonlar yoyilgan nonlarni tepib baya bir lavkalarni og'darib yaroqsiz holatga keltirib qo'yishgan ekan. Bozorni ichidan joy qilib bermadi bizga. Joy yo'q. Joy berdi. Magazinni orqasidan beradi. Magazinchi aytadi, "Bu mani joyim" dedi. "Qochlaring" dedi. Bu tarafimiz apteka. Ular aytadi, "Joyni bo'shatinglar" dedi. "Axir biz qatga boraylik. Agar biz noqonuniy turgan chog'imizda ham bizni haqorat qilishga haqqi yo'q. Onamni qaromisanlar" dedi. Men ota-onam qanday tuqqanini qattan biladi. Nima boylar zo'ravormi shunchalik bizni keladi, uradi, haqorat qiladi. Xohlagan ishini qilib, narsalarimiz sindirib tashlayapti. Men g'orlik qilayotganim yo'q, o'g'irlik qilayotganim yo'q. Tadbirkor ayol o'ch olish maqsadida rahbarning avtomobiliga qasddan ziyon yetkazadi. Bu holatni ko'rgan rahbar ayolni do'pposlash maqsadida bozor hududi bo'ylab quvlashni boshlaydi va guvohlarning aytishicha shu vaqtda ayolning 2001-yilda tug'ilgan o'g'li bozor rahbarining orqasidan kelib, kiyimidan tortib yerga yiqitadi. Joriy yilning 12-dekabr kuni Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha Chirchiq shahar sudida ushbu holat ko'rib chiqildi va sudning qaroriga ko'ra huquqbuzar rahbarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasiga asosan bazaviy hisoblash miqdorini 30 barobar miqdorda jarima, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan uzil kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Tadbirkor ayolga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan uzil kesil bazaviy hisoblash miqdori 4 barobarda jarima jazosi tayinlansin. Tadbirkor ayolning o'g'liga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasida ko'rsatilgan huquqlarni sodir etgan aybdor deb topilsin. Va unga nisbatan shu moddaga asosan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Asab va g'azablarsiz, tinch bo'lsin bu ko'ngillar. Yo'qsa o'tsa ham yillar mavzuga qaytarmaylar.